Alloh taolo Qur'onda marhamat qiladi. La uqsimu bihadal balad va anta hillun bihadal balad va walidin va ma walad. Ey Muhammad alayhisalom, mana shu shaharga, ya'ni Makka ga. Holbuki siz ham mana shu shaharda yashaysiz, hamda ota va undan bo'lgan bolalarga qasamyod qilurman. Alloh taolo Makka mukarramaga qasam ichyapti va ota va undan bo'lgan narsalarga, bolalarga. Ota bolani o'rtasidagi munosabat. Otani o'zini farzandiga bo'lgan mehri birodarlar beqiyos bo'ladi. Kishini saodati farzandini saodatiga bog'liq bo'ladi. Xotirjamligi farzandlarining xotirjamligiga bog'liq bo'ladi. Kishi farzandi o'zidan o'zib ketishini xohlaydi. Ilmda, hunarda, xulqda, kasbi hunarda. Aytgaman-ku, eng yaqin oshnangiz siz bir sport musobaqasida yutib olsa, eng yaqin og'angiz baribir alam qilib qolasiz, ammo bolangiz yutib olsa maza qilasiz. Bolasi bilan sport o'ynab yutkizib qo'yganlar bormi ichinglarda? Otasini o'g'lida da qo'y, yutkizib turib maza qiladi, chunki u sizning bolangiz. Demak, kishining saodati farzandining saodatiga to'g'ridan-to'g'ri bog'liq bo'ladi. Shuning uchun eng mehribon odam ota desak, farzandiga nisbatan shunday mehrli bo'ladi. Katta bir muassasani tasavvur qilaylik, bir ish o'rni bo'shadi. Shu muassasani rahbari shu o'ringa bir ishchini oladi, sinov muddati bilan. 1 oymi, 2 oymi ishlaydi-da, sinov muddati tugagandan keyin uni yo'l qo'ygan xatolarini ro'yxatdan sanab chiqadi. Agar ko'payib ketgan bo'lsa, ishdan bo'shatadi, uni ishga olmay qo'yadi.